Aka, tomingiz ketib qoldi. Yo'q, aka. Boring, ne, qoching, ne. Aka, nima Aka, qilyapsiz? Ushlab turing. Voy, voy. Hozir ko'rasiz. Aka, tomingiz ketib qoldi. Yo'q, aka. Boring, ne, qoching, ne. Aka. Yo'q, aka, qoching, qoching. Jinni Ana, aka. qo'yamiz, siz nima Yo'q, qilyapsiz? aka. Voy, блин. Tabdila qildingiz, aka. Ye, bu originali, aka. O'chiring, bo'ldi endi, aka. Voy, блин, aka. Buzilmaydi, hech balo qilmaydi. Yo, hech nima qilmaydi, aka. 12 vaqtda bordik xullas, to'g'ri? Mana buni eshitib aka. Bu 1 million 800 ming so'm, aka, original beton mishal. Bo'lishini ayting, bo'lishini. Obunachilar uchun 1 million 600 qilib beramiz. 1 million aka. 600 obunachilar uchun. Obunachilar uchun. 12 samamichi nima edi bu? Bu original Onix 1 yil garantiyasi bilan 3 в одном набор i bo'ladi. Nechi pul? Obunachilar uchun 100 dollardan qo'yib beramiz. 100 dollar, a? Xo'p, mana buni kubasini ayting. Endi 160 litr, aka, kubasi. 160 litr. Eng arzoni shunaqa. Да. Narxlarga qarab o'zgaraveradi. Albatta, bu yerda har xil assortimentlarimiz bor, Qarang, aka. Instagramga obuna bo'lib kelishsa, siz oldingizga hammasini скидка narxda qilib beradi. Chegirma. Albatta, aka. Bo'ldi, men akamni nomerlarini videoni tagida yozib qoldiraman. Aloqaga chiqinglar. Joylashgan joylik Panelli Gumbaz bozor, Ronix do'kon, kelaverasizlar. Kelaverasizlar, akalar.